Voy akalar, mana bunisini qaranglar. Bir jup, bitta ona bola, bitta bo'g'ozin ekan. Akmaljon, buni ma'lumotini berib o'ting. Islomjon aka, bunisi ona bola. Xo'p, bunisi Qo'chqor. Bolasi qo'chqor. Bunisi bo'g'oz. Ikkovi bitta qo'ydi bolasi. Mana ikkalasi egiz. Egiz, bitta onasi bitta bo'ladi. Onasi bitta. Jonivorlarni qaranglar. Haqiqiy Onasi bir xil bo'g'oz, ekan akalar. Tug'magan, qorin ikki tomonga. Akalar, tashlabdi bir xillikni qaranglar. Ikkalasi ham qashqa akalar, boshida oqi bor. Buni bolasi Mana ham uni qaranglar. Uchalasini ham orqa oyog'ida oqi bor ekan akalar. Ikkala orqa oyog'ini ikkalasini ham oqi bor ekan jonivorlarni qaranglar. Naq bo'g'oz aka. Narigi ikkalasi egizakchi. Narigi ikkovi, mana uni ikkovi bitta qo'ydi bolasi. Gap yo'q. Bu bolani qaranglar akalar. Buni ham boshida qashqasi bor. Onasini o'shancha onasini. Onasini ham boshidagi qashqasi bor akalar. Onasi ham вообще katta qo'ydi, jonivardi. Kserokopiya deydi-yu akalar. Jonivorlarni qaranglar. Qo'ylarni qaranglar. Akalar, uch kalla boshiga uchtadan qo'y bo'lsa, uchalasini ham orqa oyog'ida qashqasi bor, keyin peshonasida qashqasi bor ekan. Jonivorlarni qaranglar akalar. Laykni bosib qo'yinglar. Akmaljon, bolasi nima buni? Bolasi qo'chqor. Bolasi qo'chqor. Akalar, mana qo'y tug'oy deb turibdi ekan jonivor. Uka, yoshlari qanaqa bo'ladi? Yosh ikkovi ham 6 tishda. Hop. Ikkovini ham uchinchi uchinchi bolalar yo'q. Bittasi Yonidan uchinchi o'zi bolasi, mana tug'oy deb yonidan qo'yibdi. Mana uchinchi qo'yni bolasi. qarang aka. Tug'oy deb turibdi ekan mana jonivor ham. Qorinni kattaligini qarang. Haqiqiy легендарный variantidan qidiryapsizmi? Mana qo'ylarni qaranglar. Haqiqiy ayoq polvonlardan dumba разрез lari o'ta ham kelib yuborgan. Мощный qo'ylar ekan akalar. Xudo xohlasa, nargisi ham tug'ib bersa, chiroyli barakali qo'zidan tug'ib beradi. Qo'ylarni qaranglar. Haqiqiy zo'r variantlarini ekan jonivorlar. Bir qo'ra uchalasi Akmaljon. Bir qo'ra. Jonivorlar. Haqiqiy zo'rlardan ekan. Xo'p, uka, bular bo'yini nechaga beramiz? Bu Islomjon aka 85. 85 olish olsin, 1 santimetr u yoq bu yog'i. Shunaqa. Jonivorlar. Haqiqiy zo'rlardan ekan jonivorlar. Havasga olib boqaman degan akalarimiz aloqaga chiqavering. Narxini qo'ldan kelgancha arzon qilib qo'yib beramiz. Yaxshi narsa boqaman deyapsizmi? Xudo xohlasa, yaxshi kunda olib qo'ying. Akmaljon narxini arzon qilib qo'yib beradi. Narxi yengil, Islomjon aka. Akmaljon bo'ladiganini aytib qo'ying. Оптом ga ayting, o dona donaga ayting. 1000 dollardan emas, Islomjon aka. Yo, 1000 so'mda qo'ying uka. So'mda. Uni bo'g'ozini, Islomjon aka, 8 million 500 ming so'mga chiqarib beramiz. 8,5 millionga bunisini. Bo'ladigani. Bo'ladigani. Uni ona bolani 12 million so'mga ketaveradi. 8 million so'mga-yu, 12 8,5 ga-yu 12 million so'mga. 20 20 million 500 mingga. 20 million 500 ming. Bir joyga olaman deysa 20 millionga berasiz uka. Bir joyga olaman deysiz hammasini. Ikkovini hammani bir joyga olib Laykni bosib, ketaveradi. obuna bo'lib Like, qo'ysa. tirs bos, obuna bo'lsin bo'ldi. 20 millionga ketaveradi ikkalasi. 20 million so'mga ketaveradi ikkovi ham. Keyingi partiyani ko'rsatamizmi? Partiyagi vahshat dahshatlardan bu. Keyingi partiyani.